Assalomu alaykum do'stlar. Hozir men sizlarga Uzum bank o'tkazayotgan aksiya bo'yicha har bitta taklif qilgan odamingiz uchun 40 000 so'mdan bonus olishni eng oson va sodda usulini ko'rsatib o'taman. Buning uchun video opisaniyadagi Telegram uchun link degan joyini sirazi bosib kirib olamiz va botga o'tamiz. Mana bu Uzum bankni o'zini nimasiga botiga kiradi. Boshlashni bosasiz. Tilni tanlaymiz. Ro'yxatdan o'tishni bosamiz. Ro'yxatdan o'tishda rozilik beramanni bosamiz. Telefon raqamini ulash, kontaktni ulash chiqadi. Shuni bosamiz. Uzum karta bormi, yo'qmi deyapti. Menda yo'q uzum kartani bosamiz. Va ro'yxatdan o'tish deyapti. Ro'yxatdan o'tishni bosamiz. Keyin sizga ro'yxatdan o'tishga pasportingizni JSHR. Hozir buni ham rasmini ko'rsatib qo'yaman, qayerdan olishingizni. Pasportni qayerda turishini ko'rsatib qo'yaman. Shaxsiy JSHRingizni mana shu yerga yozib qo'yib yuboramiz botga va bot ro'yxatdan o'tdingiz deyapti sizga. Va bu yerdan mening havolam degan nimani bosamiz. Mana bu yerdan shaxsiy havolangiz to'g'ridan to'g'ri nimaga Uzum ilovasidan ro'yxatdan o'tish uchun beriladi. Sizga bu osonroq botdan taklif qilish degan joyini bosasiz. Bu yerda aksiyaga taklif qilish, mana bu yerda siz uchun bot uchun silka paydo bo'ldi. Mana shu bot uchun silkani hammaga tarqatib, botga insonlarni taklif qilib, xuddi shunday registratsiyadan o'tkazishingiz mumkin. Endi do'stlar, Uzum bank ilovasidan karta ochib olishimiz kerak, chunki to'plangan pullarimizni yechib olishimiz uchun Uzum bankdan karta kerak bo'ladi. Buning uchun Uzum bank ilovasini o'rnatib olasiz va pastdagi opisaniyada ilova uchun degan link bor, o'shani bosib kirishingiz kerak bo'ladi bu ilovaga. O'zini ochib kirib ketib qolmang. Pastdagi silka orqali kiring. Ilovani o'rnatamiz va pastdagi silkani bosamiz va o'zi ilova ochiladi. Ilova ochilgandan keyin nomerimizni yozamiz bu yerga. Nomerimizni yozib kirgizamiz. SMS jo'natiladi. Va bu yerdan keyingisiga o'tishni bosamiz va tasdiqlashni bosamiz. Tasdiqlash, parol kirgizing deydi. Bu yerda ismingiz va yilingizni yozsangiz to'g'riroq kirishingiz osonroq bo'ladi. Davom etishda bosib olamiz. Pin kodni kiritamiz. O'zingizga eng oson, esingizdan chiqib qolmaydigan 2 marta takrorlab olamiz pin kodni. Va barmoq izidan foydalanalaylikmi deyapti. Yo'q, foydalanmang deb bosib qo'ysangiz osonroq. Uzum karta bor, pul bor. Bu reklamalar chiqadi bitta ikkita. Rozimanni bosasiz va shaxsingizni tasdiqlang deyapti. Bu yerda men O'zbekiston rezidentimanni bosib, sizga pasportingiz kerak bo'ladi. Bu yerda pasportingiz bilan ilovadan ro'yxatdan o'tishingiz kerak bo'ladi. SMS kelib kirib olamiz. Keyin mana bu yerda Uzum bankka kirish uchun mana pasport ma'lumotlaringizni so'raydi. Bu yerga pasport ma'lumotlaringizni kirgizib olasiz. Bu yerga seriyasini va bu yerga tug'ilgan kuningiz birinchi, ikkinchi oyingiz va yilingiz pasportingizda yozib qo'ygan bo'lsa, qanday ketma-ketlikda xuddi o'shanday. O'sha yerda ikkita harf va qolgani 7 ta son bo'lar ekan, o'shani yozasiz. Bu yerda davom etishni bosganingizda pasport egasi mana shu ma'lumotlar kiritilgan pasportning egasini rasmga tushishini so'raydi. Hammasini kiritib bo'lganingizdan so'ng xabarnomalarni yoqishni bosib qo'yasiz va ruxsat berishni bosib qo'yasiz. Va so'rovga ishlov berilmoqdamiz deyapti. Bu yerda biroz kutamiz. Kutmasak ham bo'laveradi. Mana bu yerda X ni bosib chiqib ketamiz. Va himoyani yoqish deyapti. Yo'q, hozircha shart emas bizga. Va bu yerda endi kutishimiz kerak, identifikatsiyadan o'tishimiz kerak. Mana biz ariza berib qo'yganmiz va endi mana ma'lumotlar odatda ko'proq tekshirilmoqda. Bu taxminan 1 sutka vaqt olishi mumkin. 1 sutka deb yozgani bilan 1 soatlar taxminan shunaqada sizni kartangiz ochiladi Uzum bankda. Va bu yerdan yana men aytgandek foyda olishingiz mumkin. Bu tepada plus va odamchalar turgan joyni bosamiz va 40 000 so'm olish uchun shu yerda ishtirok etishni bosamiz va to'g'ridan to'g'ri botga o'tib, ya'ni o'sha aytganimdek silka olib, do'stlarni taklif qilib, har bitta referal uchun 40 000 so'm va ular taklif qilgan do'stlardan 6 000 so'mdan va shunga o'xshab undan keyingilarga 4 000 so'm va shu tarzda davom etib pul ishlashingiz mumkin.